Камера мотор, есть мотор. Kamera motor. Ketdi. Tasha. Hop, birinchisini bismillahirrohmanirrohim deb ochib olamiz. Ochilishi ham qiyin bo'lib ketdi. Assalomu alaykum deb boshlash kerak edi o'zi bu kargoyimizni. Hop, bu nima ekan? Bu hozir o'zimizdan bilmaymiz, o'zimiz topib olamiz. Oyog'ini ko'rib. Mana, hop, birinchi kargoyimiz. Hop, кошелёк chani ochamiz. O, bu, Bu albatta bizga bu nima edi, nima edi, nima edi? Voy, hozir eslolmayapman nima. Lekin mana yerda videosini qo'yib qo'yaman. Shunga qarab bilib olamiz. Короче, bu yog'i кожа, toza кожа, zo'r ekan. Yuvib yuvib ishlatib. Замок lari ham rosa zo'r ekan. Manimcha, bu косметичка, чичка michka, косметичка bo'lsa kerak. Yuvib yuvib ishlatamiz. Keyingisi, voy. Ana bu yerga yoqib qo'y. Keyingi narsamizni ochamiz. Qani? Bismillah. Voy, "I love you" deb yozilgan ekan. I love you. Love. Kim "I love you" ekan? Qani, buni размер ini ko'ramiz. Qani maniki? Ayamniki. Manikimi? Maniki. Bu "I love you, Dad" degan ekan. Maniki. Momi ham bor. Maniki. Ishtovga deydi. Qani, bu kimniki ekan? Voy, 100% paxta, 7-8 yosh. Katta qizlarniki ekan mana. Yaxshisi rosa zo'r paxta ekan, toza paxta. Ichlari nechi pulga olingan? Orqasida ham yozuv bor ekan. "Mom and Dad plus me." Tining. Mana. Katta qizlarga ekan bu mana. Ay, manga bering. Mana. Olib ber. Chalg'imaydi qizim. Mana keyingi kargoyimiz. Ochamiz. Wow, qani ko'rinibsiz? Wow. Mana kargoyimizni. İyi, olsak. Voy voy voy, nimalar ekan bu? Qani, ko'ramiz. Siz mushirdan olib turing. Yaxshi. Ben o'ylayman. Oysak. Bu Oysak. Asmir, Asmir, Asmir. Buyukkalarni qaranglar, dahshatli. Bu pijamacha ekan bu. Кофточка ekan bu. Ha, ikkita кофточка ekan bu. Wow, bittasi mana yoyilib rezinka cho'zilib, mana issiq kiyadigan ekan. Водолазка li. Yenglari ham shunaqa. Ikki xil, mana rosa zo'r ekan, qaranglar. Ana qaranglar. Cho'zib cho'zib kiyar ekanlar mana. Bu yana qaytib qoladi kiygandan keyin. Men chiqmagan. Kurtka. Shekilli. Sekiga hozir tushib. Sen konuşurum. Sen saqlab qolaman dedim. Kiyiladi ekan, kiyiladi. Zo'rku. Buni mana shunchaga, shunchaga, shunchaga oldik. Eshitasiz. Yo'q, ana narxini shunday chiqarib qo'yibdi. Degan ekan. Oh, bir, ikki, uch. Tog'ingga bo'ldi. Ee, Bu zo'r to'p bergan. Ay, manga pul oldingizmi? Ruchkali. Ruchka yoziladi, Ay, manga Yozdan pul diktofon. oldingizmi? Ay, manga yoziladi, qo'yiladi. pul oldingiz. Baba, ay qani mana ovoz ochyapti. Ana, ana qo'yapti. Yo'q. Mana men buni ochaman. Sen. Oy. Qo'y, nima edi? Qo'yapmi? Bor, kallang chiqmay tur. Bunlar ekan, Bu yo'q. Ha, ana qog'ozini suvg'alar ketdi. Cho'k, cho'k. Hozir kichkina размер dan aytgan. Manikimi? 3D мишка sini qo'yib. Uxlash qilish. Mati, Mati. Yuv ketaveradi. Yuvaydi. Bas. Ey, mana buni olib qo'ylaring. Bu ana maska-ku, hamma Oy, man qo'ydim qani. O'z tursa chiqadi hozir, ana chiqadi. Ana bitta chiqadi, yotgan hozir o'zim aytaman chiqadi. Sen bir qara, sol. Qara, qara. Mana sevishga chaqirgan. Şimdi çok yaptınız.